Bolam, noning qaynoqmi? Onangni sikay boshim aylanib ketyapti. Issiq. Dodam, keling, mana ko'ring. Mana dodam qaynog'i. Mana. To'rtta noningdan sovur. Hop, hop. Mana aka to'rtta qaynog'ini. Haqiqat yo'q bu dunyoda. Yo'q, haqiqat yo'q. Izlamang, qidirmang. Topasiz. Birla bugun iftorlik qilamiz dedim. 50 ta non olib chiqdim. Hali bittasini ham sotmadim. Mayli. Nasibdi. Ukam, noning qaynoqmi? Qaynoq bo'lsa 50 ta ber. Aka, menda 15 ta qoluvdi. Voy ukam, Aka, sanda 50 ta chiqadimi? chiqadi, chiqadi. Sol bagajga. Hop bo'ladi, hop. Erkak kishini omadi bilan o'ynashma. 50 ta bo'ldi. Aka, hammasi so'mildi. Mana 250 ming, rahmat. Sizga rahmat. Mayli qo'shilin. Ko'ting chidasa o'yna. Ko'ting chidamasa bor naryoqda o'yna. Ko'tim, ko'tim yaxshi chidaydi aka.